Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Bugun biza Kung Fu Panda'ning ikkinchi qismini olamiz. O'tgan birinchi qismda ko'rgan bo'lsangiz 5 ta like yig'ilibdi, mayli deb ikkinchi qismni chiqaryapman. Bu qismda biz обязательно Lord Shengni yengishga harakat qilamiz. Va mabodo agar Lord Sheng osonroq bo'lsa, Kangni mayli yengishga harakat qilamiz. O'tgan qismda mana shu yoqqa kelgandik. Bu yerda adashmasam bo'rilar bilan olishgandim. Bu yerda esa bo'rilar yegandi, bitta ajdarhoga kirib olarku. Shunga yengani bu qismda esa men Lord Shengni ma'lum qilaman. Mana. Ha, bo'ldi. To'g'ri, mana shu yoqqa yursak bo'ldi ekan. Kim bilmam, Lord Sheng oson bo'ladimi, qiyin bo'ladimi? Agar o't oson bo'lib qolsa, Kayni yengishga harakat qilaman. Ikkita bo'lsin, menimcha. To'g'rimi? Уже keldikmi? Так, yetmadi hozir menimcha Lord Cheng olsa kerak. Bu kim bo'ldi? Ha, bu bashoratchi. To'g'rimi? Ikkinchi qismda bashoratchi echki. Bo'pti, давай Lord Chengni olishamiz. Kung Fu Pandaga qarshi Lord Sheng. To'g'rimi? Da. Endi nima? Ha, tepa yo'lga otlanayotgandi. Multfilmda ham shunaqa bo'lgan. Biz hammiz bolalar. Ha, kirish. Ha, yengilmas beshlik. Уже qopqonda. Ikkinchi qismda ham shunaqa edi. Nima, endi tepada biz paydo bo'lamizmi? Lord Cheng. Qarashni qaranglar. Ha, mana. Kemalar yo'lga otlanayotgan joy borku. Endi men geldim deydi. Ha, birinchi analar bilanmi, bo'rilar bilanmi? Aha, bu yoqqa keldilar. Bas ketdi. Ikkinchi ham ketdi. Ko'proq bo'laymi? San bular sonini bilmayman men. Ha, yana paydo bo'ldi. Bitta o'qni ikkita qo'yam. Yaxshi. Bu bilan bu bolta uncha ko'p uron olib bo'lmaydi ekan. Faqat otsa ko'p uron oladi ekan. Otasan o'zingcha. Kuching yetmaydi o'zi, vrachga. Yana paydo bo'ldi va yana masofadan bitta o'q tushdi qo'yam. Qani yana paydo bo'lsa, bularga ota olaman. Yo'q, просто o'tib ketar ekan, otib bo'lmaydi ekan. Qani qo'lda bu yoqda. Bular joni uchun ko'p emas ekan, qo'ldan yengib tashlasak bo'lar ekan. Ye. Vrachga o'zi hamda sheriklaring o'z. Nimaga o'xshashar bilmayman. Keyin esa ota o'ldira olaman. Qani? Yana bormi? Yoki Lord Chengni olishadigan vaqtim keldimi? Qani bo'rilarim? Yana bor? Ye, vrachka. Nima kirsamsizlar, ha? Ha, nima kirsamsizlar orqadan keladigan pismiqlar, ha? Ne bular yopishmayapti bilmadim lekin. Sakrab tushaman? Ha, yo'q, ko'rinmas devor. Baryer bo'lsa kerak. Yo'q, bolalar, bu yerda. Hamma deyarli orqaga hujum qilishar ekan. Ha, ol. Nima endi tepa tuganmi? Lord Chengni olishmayman. Men bo'lsa nimaga deseniyasiga Lord Chengni olishsan deb yozib qo'ygan. Ha, asqirtir. Faqat bo'rilar bilan olishsin bo'ldi. Yusuf menimcha Kay bilan olishsa kerak. Qayerda edi? Inglizda. Ha. Pandalar qishlog'i. O'sha yerda adashmasam Kay bilan olishimiz kerak. Ha, ko'ramiz hozir. Ha, pandalar qishlog'i. Bu yerda endi anaqa. Kay bilan olsak, olishaylik-da Kay bilan. Bilmadim, bo'lsa nima bitta yaxshi maxluqchalar bilan olishamizmi yoki? Okey, man сразу bilan jang qilsak bo'ladi keyin. Karta nima bor? Bitta ovqatlanish xonasi bor ekan, men bu yoqqa kirib ko'rmaganman. Bitta kelinglar, avval shu tomonga kirib ko'raylik, keyin esa Kayni yengamiz. Buni hech kim chiqolmaydi. Parkur. Parkur qilsak bo'ladi ekan. Evet, bo'pti, parkur o'ynab ko'ramiz. Bo'pti, давай boshlasak boshlaylik. 3 2 1. Ha, yo'q, mana tomonga borishimiz kerak ekan. Aldarsa kiryapti. Ha, yig'ib chiqishimiz kerak. Bo'ldi, давай, давай. Opa. 2 marta olsak, 2 marta sakrar ekanmiz. Yaxshi. Bu yerda ular hamma yoqda ekanda, to'g'rimi? Chiqa olamanmi? Yo'q, chiqa olmayapman lekin. Men chiqaman, bilmayman lekin. Bu yoqqa chiqib oldim. Bu yoqqa chiqa oldim. Ya qanday chiqaman eng qizig'i men bu tepalarga? Ha, bu parkurga parkurlab chiqar ekanmiz. Yaxshi. Ha, biz shundan manti yig'ishimiz kerak. Bo'ldi. O'zi bu yerda qancha manti bor ekanini bilmayman. Vaqt bo'lmasa endi bilmadim. Shu joyga endi qaytib borishim kerak. Ha, chiqib ketsak ham bo'lar ekan. Men chiqib ketaman. Menimcha hali u yerda ko'p edi. Endi bitta yana bitta joy bor edi, ovqatlanish xonasida. Qayerda edi? Сразу yana kartani oxiridan boshlar ekanmiz. Tushsa ham bo'lar ekan. Hadi tepaga chiqib ko'raylikchi. Tepa shumi? Ha? Ma bu nima o'yin o'ynasa bo'ladi? Qanaqa o'yin endi bu? Menimcha bu videoning 3-qismini, yoki 3-qismi emas tugasa kerak. Sabab umuman olishmadim. To'sma olishmadim. Menimcha shu 3-qism bo'lib qoladi. Ha, давайте hozir hamma kutgan ekan bir kun oldin. Давайте hozir chiqaraman, kayma olshaman. Kayni ham adashmasam shu tayinli gap skidish qiladi. To'g'rimi? Qani? Tayinli достиженияsi. Ha, mana. Kay. Hangi o'yin, давай? Kung Fu Panda'ya qarshi Kay. Tushunishim kerak bo'lsa. Kaymi? Da, Kay. 3-qismga qatnashgan bu Yovuz. Endi hozir nima? Yoki nima Kay kelyaptimikan? Ha, sразу Wow! Olshamizmikan? That's what I call a dramatic entry. Over here, Mr. Zombies. Ama bu Kayni tipa zombilari yaxshi maxluqchalar, to'g'rimi? Bu dinamit ekan, давайте dinamit. Bu yoqqa. Bor jon ko'pmi deymanda. Ketmayapti. Anamni qilsakchi. Böyle. Ollari. Ha, ketarkan. Over here, Mr. Zombies. O. Gorilla yo'li. Tegdi. Bu nima degan? Buni qo'li yengishi iloji bormi yoki yo'qmi? Jon ketmayapti lekin. Over here, Mr. Zombies. Qani, kesar. To'xtab turinglar, mani o'ldira oladi. Ha, skirt. Ha, bo'lmay ketyapti. Sprinkle squad, time for some takeout. Yaxshi ketdi. O'to'q. Hozir bu ham bitta jonga olarkan. Yo, bana. Yo, bana. Buni kuchsiz desam, normal kuchli ekan-ku, qo'yganlardan normal jon oldi. Mr. Zombies. Aha, keldilar. Endi uchdi. Ye, shoxlashimga 5 ketdi. Ye, jalla. Ye. Spring rolls O'ldirib qo'ymasin. fly. Time for some takeout. Qanday yordam bera? Shunga yordam berishgan. Ha, dumalashga yordam beryapti. Ha, bo'ldi, tuga. Bo'ldimi yoki kayban oshamanmi? Iltimos, kayban oshi. Menimcha, adada kayban oshamiz. To'g'ri. Cha! Skadoosh! Skadoosh! Nima, tez ruhlar olib ketkazamiz. Ozgina qiynamaydi pandani bu. Tiriklar oladi. Ha, joyingga qaytardim, nima edi endi? Tuhmetam. Tushsak bo'ldi ekan. Baxka, qo'lda sen. Shuni ota qo'lda ham endi. Ye, jalla, bu qalig'ingga besh ketdim. Ye, iflos. Ye. Lekin chessa bu qalig'ingga besh ketdim. Yomon buqalar shoxlar ekansan a. Ye. Yarim. Nima yutqazdimi shuni? Ay, yo'q, yutqizmabmiz. O'sha joydan boshlar ekan. Yoqqa. Yoqqa. Aa, siqib bo'ldi. Nima yoki biz ajarga aylanib qo'ramiz. Want my cheese so bad? Then take it. Kerakmidi oldi. Yeah! Ye, ye, ye. Shuni yengdimi? Ichiga kirib. Ha, bo'ldi, yengibdi. Yutdik shuni. Ha, yutdik. Nima yoki endi Ye. Oh, I think I see my dad over there. Hey, Dad! O'zi qanday buni tagiga kirib qoldim, bilmadim. Biza Kayni yengdik, lekin aniq Kayni yengdik. Shundan bo'ldimi? Tugadimi? Ko'rib chiqaydi aytgancha. Ha, aytgancha. Bu adashmasam bitta nunchakini o'ynayman deb men ham kallasiga tushiraverganda. Ha, bu personajimizni otasi, to'g'rimi? Nima otasi? Bao. Ha, bu adashmasam gorillaga otganda. Kayni maxluqi. Ha, bu yo'lbarsga oyoq xalaqit berib jang qilishga qo'ymagansan sen, to'g'rimi? To'g'ri. O'zi bu yerda kimlar bor? Qani janobing? Personajimizning eng birinchi ikkinchi otasi ha. Shu yerdan. Lekin so shifoni anasi chiqmadi lekin bolalar. Bular tanimadim lekin. Bular tanimadim. Lekin ikkinchi otasi yo'q-da, to'g'rimi? Bitta mana shu o'yinni o'ynak bo'pti, keyin o'shandan keyin videoni tugatamiz. O'zi bu qanaqa o'yin? Ovqat tayyorlashmasin bolalar. Bale. Nima ovqat tayyorlashim kerak men? Ha, mijoz pijoz yo'qmi? Bile. Qani mijoz pijosimiz yo'qmi? Ha, mana, mana. Voy, bo'lmasa ekan. Kechirasiz. Hali endi o'yinni boshlaganman. Qanday endi? Men bunga qanday siy yediraman? Ular chiqib bo'lmayapti. Ha, oynadan kirayotgan ekanman. Ha, prosta kesdimi? Endi qo'shsa bo'lar. Qo'shib bo'lmayapti. Ha, tepa jahlim chiqdi. Nima? Ko'rsanmi? O, men sen kaynonasi qilib o'tiribman. Bitta, ha, bitta kirish yo'li bor. A, men qanaqa qilaman men? Umuman tushunmadim o'yin qoidasiga. Bor bo'lar, rostdan tushunmadim lekin. Bu menimcha bilmadim, bu 3-qism o'ynaymiz bu o'yinni. O'tgan shu yerda video tugaydi. Ko'rganingiz uchun rahmat. 3-qism chiqsa o'sha yana like berasiz. Jahli chiqdi. Senga bermoqchiman lekin javobing yo'q, bu boshqa narsa deyapti. Bo'pti, bugungi video tugadi. Sog' bo'lasizlar.